Bugun men yangi kelgan Chempionlar Ligasi potug'ini ochaman. Bu yerda kimlar bor? Asosiy odamlar: Yamal, Rice, Mendes, Rafinha, keyin Hakimi, Lautaro Martinez и Courtois. Ko'pisi kuchli keldi bu yerda. Ana shundan so'ng yarim finalchilar ma'lum bo'ldi. И Rice bu kartasi shtraf tepganini уже bilinib turibdi. Ekan bu yine. Zo'r bu. Shu Rice tushsa yaxshi bo'lar edi. Hozir free imkoniyatni ochaman. Lautaro ham yaxshi. Ochib beraman endi. Ko'plar keldi bu yerda. И Rice dim kech keldi чё-то. Qani ketdi, bismillahirrohmanirrohim. Rice o'zi shu vaqtgacha ekan, lekin boshqa kartalar keldi. Bebek keldi eFootball. Oxiri kelib. Qani kim? Ibi. Voy billa. Billa formani ko'rib bilan Rice kim ekanini degan. Bir tinyapti. Qani endi bu bo'ladi.